Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bolishlari ham mana shu xurmo daraxtidan foydalanilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yotgan karavotlari ham mana shu xurmo daraxtidan qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidlarining ustunlari ham xurmo daraxtidan ustun qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidlarining tomlari ham mana shu xurmoning shoxchalari bilan tomlari bekitilgan. Mana shu masal Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bolishining tari. Habibulloh, Rasululloh, Nabiyulloh, ikki olamning sarvari, 18 ming olamning sayyidi, qiyomat kunida Alloh taoloning eng yaqin habibi, shafoat haqqi berilgan shafoatning sohibining dunyoda yotgan yostig'ining tari shundan ekan, qarang. Biz esa nima qilyapmiz? Noliyapmiz. Qalilan ma tashkurun, juda ham oz shukr keltirasizlar deyapti Alloh taolo. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bolishlarining tarlari shundan, bolishlari teridan yasalgan. Endi payg'ambarimizning nimasi? Karavotlari nimadan bo'lgan edi desa, karavotlari o'sha xurmoning shoxchalaridagi ko'ryapsizlar mana shoxlarini, barglarini. Shu barglari to'qilib keyin bo'yra qilinadi ekan, shunda yotardi ekan. Shundan biz xulosa chiqarib olishligimiz kerak. Nima?